Hammaga salom, bo'lyapsizlar bilan men Karus или golkiper bo'lyapti. Bugungi videoda do'stlar. Hammangni qutqaman, короче. Man легенда emasanlar. Sizlar endi bo'lmadim, bo'libsizlar. Sizlar bo'la mendan battar легенда bo'lsanglar kerak, men olamiz, короче. Bu ikki kishilik. Телепашка qurdim, e. Телепаш nima, телепаш nima, короче, shunaqa qurdim, короче, bilaman. Yo'q, chiqib olmaydi. Jello, suvliklar. Yana bitta qurdim men. Video 32 soniyadan beri bo'lyapti ekan. Bolalar, bu video ancha, bu videodan keyin chiqadi, chiqishi aniq. Yer bashasi 2x. Tezroq like bosib olib qo'yinglar. Bo'lmasa kallanglar kesib qo'yaman. Ey, бля. Сволочь. Eh, Mon qara, be, mon qara. Ne? Ne, o'tib ketdim. Короче, deylik, hamma tillarda bo'lyapti. Короче, like bosib olib qo'yinglar, animecha gapiraman keyingi videoda. Faqat animecha gapirib chiqaman. Hozir bo'ldi 5 minut. 1 sekund. Bo'ldi, mana hozir kiryapti. Mana bolalar oldin ish chiqib qoldi, ker tezroq. Bolalar man bolalar bitta video olgandim, shuni endi YouTube'ga qo'yaman. Men 5-6 video olaman, ya'ni bir kun ichida. Ya'ni ularni keyin montaj qilish kerak, shantaj qilish kerak. U yoq bu yoq bo'ladi, bolalar keyin shuncha vaqt ketadi, короче. Biz bolalar vujud nima faqatlar kuchayapsizlarmi deganlar uchun pichog'imiz bor mana, solishgani. Keyin bola solishaveramiz deyapti. Bola keyin videoda faqat animecha gapirishimni xohlasanglar, like bosib ketinglar. Shu videoda 10 ta like yig'sin, faqat animecha gapiraman keyingi videoda. Mana bolalar bu yerda mana bo'qbo'chchilarni bayrog'i makela сволочь. Ma. Ko'ryapsizlarmi bolalar men qanchalik kuchliligimni. Bolalar men bayroqlar bayroq olib qochar. Nimaga bular bunaqa sizniki boshqacha deyotganlar uchun bolalar men biz aytib qo'yading nima bo'lganini. Biz necha marta uyalmay. May I help you? Yordam, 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 ber. Olmamış, olmamış. Geliyor. Бля, сволочь. E, biz babaga kirdik. Kelmaysanmi? Biz babaga kirdi. Zayba, bizlarni babaga kiryapti. Qayerga qochyapman? Дух im bormi? Omon biladi. Ko'zlarni olib qochyapman. Qoch, qoch ko'zlarni. Ko'nglar qaysi tarafga ketdilar? Ketyapman, ketyapman. Ye, qo'yapsan, man go'shimga tegmasang, buq. Bir to'ra buq qozon. O jeli. Ye, bizlarni olib qo'yapsan bu. Sol, sol. Yetib ol, jag'iga ber, jag'iga. Hozir, hozir, hozir. Bola 5 minut. Bola mana короче, bola uzr, ozginaga bola ish chiqib qoldi, ozgina. As nega? Asesdur, asesdur. Men nima sotib? Bola mana короче, hozir biz pul yig'ib narsalar sotib olishimiz kerak. 200 ming. 200 ming. E, bilma, 200 ming ketdi ketyapman, millat. Va 4 million yo'q degan sen bilan bechora bo'lib. Ashuncha odamlar qaysi biri bizdan bazamizdan kuchayib ketgan. Ketdik, jang qilamiz, biz ham bu yerda bo'lib, biz король bo'lishimiz kerak edi bu yerda. Biz qora ranglimiz, bular qora rangli. Black. Lazer ham qo'yib qo'yishimiz kerak. Sen lazer qo'ymay, bu yerda egallayman o'rtani. O'rta o'qlarniki ekan, e. O'qlar yo'q-ku. Nima qilish? Центр da egalladim. E, solishasanmi TikTokda? E, ya ban! Ya bilan! Ya ban! Bila qilich olamiz, bo'ldi. Vasvasani yig'ishtiraylik, qilich olaylik. Qilich olaylik. Odamlar o'ldiraylik. Mazasini qochiraylik. Lulu. Короче, bolalar hozir mana bu yerdan pul 81 ming bo'ldi. Lazer qo'yamiz. Dan men sherik chaqir. Bilet. Nega 9000 dollar. Nima qo'yding? Men ham bilmayman shu nima qo'yganimni. Bolalar, u billa bizdan ba'zi bo'llar bu joyda eng zo'r baza yo'q, qaranglar. Lazer paydo bo'ldimi? Bo'ldi. Ha, lazer paydo bo'libdi. Bolalar, bu ba'zi bizaniki jillikli, roliklar. Uzr bolalar, uzr. Hali unaqa bu yo bo'lib. Anime ovozda gapirisham endi qiyin endi. Nima deysizlar? Keyingi videoda bola faqat anime ovozda gapirishim uchun 10 ta like yig'ib beringlar, mayli bolalar. Men yaxshi insonman, to'g'rimi? Ha deb qo'y, ha deb qo'y, ha deb qo'y, ha deb qo'y. Meni o'ldiryapti. Meni o'ldiryapti, meni solyapti. Men o'laman. Yo'qolishim, men sizlar bilan ishim yo'q. Men sizlar bilan ishim yo'q. Yo'qolish. Men bu joyda. Bu joyda men egallayman. Yo'qol, yo'qol, yo'qol. Yo, borishing shart emas. O'lasan baribir. Qara ularni qilichini. Bu biz o'zimiz davrimiz bo'lganda bular bitta zarbada yo'q qilardik. Mana. Короче, qilich olish kerak, vasvasa qilish kerak. Короче, bolalar pul ko'payguncha bola videoni pauza qilib turaman. Hozir pul ko'paytirgandan keyin do'stim video yoqamiz. Second floor. Ikkinchi etaj ochishimiz kerak tezroq. Tezroq давай. Men uncha bares, necha pul kerak? Necha pul puling? Men bares bilan air tank yoq olaychi. Baryer. Air tank qani? Air tank. Ha, bu kelajak zamonniki, ya'ni yarim tank. Hali почти kelajak zamon. Men почти second floorda oldim. Men почти second floorda oldim. Qilich olmadingmi? Yo'q, qilich olib, hali bizga qilich kerak-ku. Hali ikkinchi etajni birinchi qurishimiz kerak edi, shuning uchun. 125 ming pul kerak. Avtokollating kerak emas bizga. Men bu yerda baryer olaman. Keyin bu yerda air tank olaman. Air tank. Men endi hali ularga hujum chiqib kelayda, bu botlarga akkauntini qarab jelli. Bo'ldi, pishdi ular. Va ular biz o'zim orqamizda vazir ekan hali. Biz mana ular musor hali. O jelli, o qilichning haromi. Omon. Ey, jinni omon. Voy, aka urmang, voy. Men qo'tyapman, qilaman. Yo, bismillah. Aytolmadingmi? Lo'h. Va xabaring ham seni o'ldi. Jelli. O, bila kimdan xabar kelyapti bundan beri? Bila qaysi biringdan xabar kelyapti? Zayba. Bilet. Telegram. Bir yuz necha pul puling bor? 11 ming. Ha, bo'ldi, pishdi. Ozgina pul yo'qsam bo'ldi. Ozgina qoldi, ozgina qoldi, ozgina qoldi, ozgina qoldi, yana 5 ming. 123 ming. Jallo. Bo'ldi, oldim ikkinchi sekundda. 4 2. Undan oldin ham bitta video oluvdik. Uni ba'zilar tiqqan joyga tiqishdi. Короче, men bilan buni GK bola. Un bilan pulni qara, pulni qara GK bola. Pulni qara, pulni. Nech pul? Voy, voy. Nech pul? Hozir kelajak zamonga kelibmiz, qara. Metallni musor temir beratuvdi. Men yoqqa kelib turib, keyin pul berishni boshladi desam, yo'q, pul emas ekan bu. Oxir zamon yarim bugun. 14 ming pulim bor. Nima ola 14 mingga? Pilaris Optimus Board. Ha, pashale. 2000 olma, pichoq olaman men. Bolla boya biz rado o'rlashimiz bechoralarda ekan. Ha, bilet. Nima bu? Nima bo'ldi? Men qayerdan bilay? Hammasiga bola tiqqan inson aybdor. Agar ashula bo'lmaganda bola shu 8 minutlik video tiqildi. Bolalar, короче, mana baras nima? Qani baras nima? Mana bolalar baras. Короче, bolalar mana joyni biz egalladik. Undan oldin tiqishgan insonlar yana tiqilyapti bolalar. Ey, kallang tiqaman, bayba. Va Uf, video olisham уже harakatda bola video olishga. Yonimda nechtadir inson bor, hammasi yonimda jigarlashib baqirib yurishibdi. 3. Короче, ona Sherif salomlashmayapti, salomlash bor bitta. To'xtab tur, hozir yoningga boraman. Endi salomlash. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Uy. Uy. Och ketdim. Voy, aka. Bolalar, hozir men o'zim bor qo'rqmasam bo'ldi. Bolalar, jonim chiqib ketdi. Hozir bolalar, nechta videoni tiqildim yonimdagilarni deb. Hamma qarzini shulardan olaman. Ya qanaqa ko'rsanglar meni ko'rib, ey. Chiqib qo'ydilar deyman. Ele, bizdan boshqa odam yo'q u. Tur. Ha, bo'ldi, lekin navbat, короче. Bitta o'zimiznikimiz bo'ldi. Bayroq ham bizniki, boshqa ham bizniki. Bola, nimaga odam yo'q? Nimaga odam yo'q? Odam paydo bo'lganda edi, yaxshi bo'lardi. Eyo, короче, hammaga xayr, sizlar bilan men Karusus. Kecha shortsdan keyin mana shu videoni va nihoyat tiqqan insonlarga ham rahmat. Aynan shu videolarni qo'shib tiqib yubordim. Mana bolalar, ko'rib turganinglardek o'sha video chiqyapti. Chiqqani yo'q-u deganlar uchun mana bolalar, chiqaryapman. Sizlar uchun bolalar, chiqaryapman. Anime nima bo'lsa ham bolalar, sizlar uchun hammasi. Iltimos, obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. 10 ta likedan keyin haligi GK bola keyingi video chiqmaydi. Chiqmasligi ham aniq edi. Boshqa odam chiqishi mumkin. Ana shu like bosib, obuna qo'yinglar. Keyingi qism uchun 10 ta, keyingi qismga 100 ta like, anime haqida gapirishim uchun 10 ta like.